bor. Bugünkü tadbiri tashkil etganingiz uchun katta rahmat. Chunki bugungi kunda oldimizda juda bir jiddiy mavsum, ya'ni kuz-qish mavsumi boshlangan. Bilasizlar, demak, bu sir emas albatta. Har yili qish mavsumi asosan favqulodda vaziyatlar sonini oshishi yoki bo'lmasam kuzatilishi, ular bilan bog'liq bo'lgan fojiali holatlar bilan kuzatiladigan mavsum hisoblanadi. Chunki isitishga talab oshadi va oqibatida, demak, fuqarolarimiz tomonidan qo'shimcha isitish manbalaridan foydalanish holatlari keskin oshib ketadi. Shuning natijasida kimdir bilib, kimdir bilmay shu o'rnatilgan talab qoidalarini, ya'ni bu tabiiy gazdan foydalanish qoidalari yoki bo'lmasam elektr energiyasidan foydalanish qoidalari, yong'in xavfsizligi qoidalarini buzilishi ro'y beradi va oqibatida ko'p holatlarda, albatta buni ta'kidlab o'tish kerak, insonlarimiz jarohat olishi, eng achinarlisi o'lim bilan kuzatiladigan holatlar ham qayd etiladi. Demak, asosan favqulodda vaziyatlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, isitish tizimi, isitish mavsumida bu eng birinchi o'rinda, albatta statistik tahlillarga tayanadigan bo'lsak, bu yong'inlar soni aynan shu yilning dekabr va yanvar oylarida qolgan davrga qaraganda keskin oshib ketadi. Undan keyin o'sha is gazidan zaharlanish va uning oqibatida o'sha ayanchli holatlarni yuz berishi va havo gaz aralashmasining chaqnashi oqibatida ham juda ko'p hamyurtlarimizga ziyon yetkaziladi. Buning eng asosiy sababi nima? Bugungi kunda mana oxirgi 5 yillik shu fojialarni tahlili bu favqulodda vaziyatlar vazirligi, hudud gaz aksionerlik jamiyati va boshqa daxldor idoralar bilan tahlil qilinganda birinchi eng jiddiy sabab bu hamyurtlarimizni shaxsiy madaniyat xavfsizligi masalasiga bo'lgan munosabatini hali to'liq shakllanmaganligi kuzatilyapti. Negaki, har birimiz o'zimizni xavfsizligimizni o'zimiz birinchi navbatda ta'minlash uchun manfaatdormiz. Hech bir davlat organi, bu favqulodda vaziyatlar vazirligi bo'ladimi yoki hudud gaz aksionerlik jamiyatimi yoki boshqa idoralar bo'ladimi, bugungi kunda ishchilar resursi yurtimizdagi xonadonlarni har biriga kirib, ular bilan alohida tushuntirish o'tkazishga imkoni yo'q. O'shaning uchun ommaviy axborot vositalari bugunga o'xshagan tadbirlar orqali ham yurtlarimizga bu holatlarni, ayanchli oqibatlarini biz yetkazishga urinamiz. Oxirgi yillarda bu yaxshi samara beryapti albatta, no shunga qaramasdan ba'zi joylarda ta'sir choralari yetib bormayotgan joylari ham bor. Bu hozirgi paytda, demak, hukumat qarori bilan, bilasizlar, aynan shu yo'nalishga qaratilgan e'tibor kuchaytirilgan, favqulodda vaziyatlar vazirining buyrug'i bilan respublika miqyosida, ya'ni favqulodda vaziyatlar vazirligining markaziy apparatida respublika shtabi tashkil etilgan. Bu shtab tunu kun ishlaydi. Bu shtabga, demak, 10 dan ziyod davlat organlarining vakillari kiritilgan. Joylarda keng qamrovli hamkorlikdagi profilaktik ogohlantiruv tadbirlari amalga oshirilmoqda. Bu, demak, guruhlarda bugungi kunda favqulodda vaziyatlar vazirligining tuman darajasidagi vakillari, hudud gaz aksionerlik jamiyatining joylardagi filiallari, hududiy elektr tarmoqlari aksionerlik jamiyatining joylardagi vakillari, pech va murukon ishlarini bajarishga ixtisoslashgan tashkilotlar, ichki ishlar bo'limlari bilan hamkorlikda ishlar amalga oshirilyapti. Eng bizga yordam berayotgan bu tizim, bu albatta mahalla fuqarolar yig'inlari, chunki mahalladagi joylashgan xonadonlar, qaysi xonadon, qaysi oila qanday ijtimoiy ta'minlanganligini ulardan yaxshi biladigani yo'q. Shuning uchun bu boradagi ishlar amalga oshirilyapti. Biz e'tibor qaratadigan asosiy ikkita yo'nalish bu joylardagi ko'p kvartirali uylarda joylashgan xonadonlarning ahvoli va ijtimoiy soha obyektlari, bu o'zimiz biladigan o'sha bog'chalar, maktablar va tunda insonlar qoladigan o'sha Sog'liqni saqlash vazirligi tasarrufidagi obyektlar hisoblanadi. Biz asosiy e'tiborni shularga qaratganmiz. Agar, demak, bugungi amalga oshirilayotgan profilaktik ogohlantiruv tadbirlari kutiladigan natija beradigan bo'lsa, bu mavsumni biz
o'sha oldimizga qo'ygan maqsadga erishishimiz kerak. Demak, bu holatlardan aziyat chekadiganlar sonini keskin kamaytirishga o'zimizni safarbar etganmiz. Rahmat. Rahmat.